Kelinposhi, ertaga yoz oylari juda jazirama keladi deb sinoptiklar xabar beryapti. Bizani nima qutqarishi mumkin, ayollarni? Ha, shu штапель ko'ynaklari. Ayniqsa u Agata brendini batik штапель ko'ynaklari bo'lsa, shunaqa yengillik keldi, aziz mijozlarimiz. Ranglari har xil, fasonlari ham har xil. Sizlarga yengilliklar taqdim etishni davom etamiz. Originallari faqat, eslatib o'tamiz, Soliha butikda. Размер lari turk размер da 44, 46, 48, 52 размер gacha. Narxi 795 ming so'm.